Non olib kelib qo'ylaring bu yerda. Non qo'ymabsanlar-ku. Hozir o'rtoqlarim kelib qoladi hozir tez-tez. Tez-tez bo'llaring. Kamol. Ey, hep yaxshi. Ya. Ey, qalaysan? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisan? Ha, bolalar kelmadimi hali? Ya, hali vaqtli-yu. Ha, endi o'zingni mana Telegramda bugun ovqat qilayotganingni hamma ko'rsatib odamcha so'raydi nima qilsang, chidolmadim, keldim. Mayli, qorin aralab turay bolalar kelguncha. Ay, bo'pti. Ha, Ha, yur. yurchi. Ha, nima gap? Yaxshimi? Ha, gap yo'q lekin sal vaqtli kelib qo'ydim. Shu oldingi joyingdami? Yo'q. Hozir qora sho'rva qilganman. Bir ta'mini ko'ringchi. Yo'q aka. Aka, bering buni. Aka. E, uni o'rniga men go'sht beraman aka. Mana shu go'sht yeng aka. E, mayli, olay go'shtini, man. Shu og'izda turibdi, chiqa olmayapti. Man ol, ol, ol. Obbo. Olamdan yeymiz, og'iz. Aka, go'sht yesangiz bo'lardi. Endi qo'ying endi. Shu mana shu turibdi, mana shu ekan. E, chiqmaydi bo'ldi. Mol. Ey, tinchlik bormi? Taqilib turasanlar hozir. Rahmatullah, keldingmi? Yaxshimisan, yaxshimisan? Yur. Hali zamon bolalar ham kelib qoladi. Ulug'bek akam kelganmilar deyman. Ha, ha, kelganlar. Itli suya berganmisan? Ha, qayerdan bilding? Bo'lmasam man hali kelaman. Bo'lsam miyamni qoqib qo'lingga beraman. Bolalar bilan kelaman, hali bola kelar ekan, bo'pti. Rahmat. Ey, ya qora sho'rva qilganman a. Obbo. E, hali ham qoqyapsizmi aka? Mana shu turib, tiqilib qoldim, o'tmayapti. E, qo'shnilar ham dodlab yubordi. Tinchlik bormidi? E, E, soch qo'yib olib qoqolman, unaqa taqillamayapti. bolalar bilan uyg'onib ketdi-da, aka. Ey, E, keling shuni qoqmang. Men salafanga solib beraman, uyga borib bemalol qoqaverasiz, aka. Ya, men salafanga o'rab olib qo'yaman-da, hali ketayotganda berib yuboraman sizga. Ketayotganda esimdan chiqib ketib qolsa, odam to'g'ri quloq edi, hozir bolalar kelyaptimi? Bunday qilamiz, bunday qilamiz. Aynan. Bolalarni oldi anaqa yeylik. Cho'p yetib, zo'r bo'ldi lekin sho'rva qo'ling dard bo'lmasin. Allohu akbar. Hamma uxlagan shekil o'z uying o'lan to'shaging. Endi oshxonaga kirib ilikni qoqib tushib olsam, keyin sekin uxlasam ham bo'ladi. Ha, nima deysan? Alo. Adasi kelib qoldingizmi? Voy. Oshxonamizga kimdir kirib olib, eshikni buzyaptimi, mebelni buzyaptimi bilmayman. 102 ga qo'ng'iroq qildim. Militsiya kelyapti. Siz oda bo'lsangiz tezroq keling. Qo'rqib ketyapman. Уже kelishdi.